set it down. Vai, mana, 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 multe. Hozir. Assalomu alaykum, Qo'chqor aka. Va alaykum. Eringiz uydami? Yo'q, o'tili. Mashina shu yerda-ku. Buzilib qopti shekilli. Zapchasi o'gani bozorga ketuvdilar. Ya, bu arenda pulini 2 oydan beri to'lamagani yetmaganday, mashinamni ham buzdimi? Qanaqa odam o'zi bu eringiz, ha? Qorasini ko'rsatmaydi. Telefonni ko'tarmaydi. Voy, telefonlari eski Qo'chqor aka. Antennasi bir oladi, bir olmaydi, ey o'lsin. Ertaga kela qoling. Ya. Men bu bo'shini maksa u yoqqa, bu yoqqa yurmayman-ku, kelin. Men qaray. Ertaga hamma pulni olib tashlasin. Bo'lmasam bo'lmasa portalga yozaman. O'zidan ko'rsin. Yaxshi, yetib oling Qo'chqor aka. Uf. Chiqing adasi, ketdilar. Kim? Qo'chqormi? Ha? Ha. Chaqirmanga shoxini sindirib qo'ying shu bolani. Bor chaqir. Bo'ldi-ya. Risolat. Ha? Chaqir Qo'chqorni menga. Chaqiraymi? Chaqir. Mana chaqir. Qo'chqor aka. Bo'ldi. O'zim gaplashib olaman, qo'yver. Ye, o'rgildim, jo'ja xo'roz. Maqtanganingiz maqtangan. Undan ko'ra borib qarzingizni to'lab qo'ying. Qanaqa odamsiz? Sizni deb yolg'on gapiraverib charchab ketdim. Sekin-sekin to'layman. Xo'pmi? Nima men senga? Hokimmidim? Qop-qop pul topadigan. Ko'rib turibsan-u? Zamon og'ir. Yana zamonmi? Zamonga nima qildi? Hamma mazza qilib yashayapti bu zamonda. Ahvolingizni qarang, qarang ahvolingizni. Uy ahvolini qarang. 10 yildan beri remont qilmaysiz. Kira qilib yuraverasizmi mana shunaqa? Ha, bitta normalni, yaxshi ish toping. Qatdan toping ishni. Qatdan toping. Hamma tanishib bilishchilik, mana pul bo'lib yotibdi-yu. Sizga bahona bo'lsa bo'ldi. Ko'p gapirmay, o'g'ling qani? Xonasida. Odasi. Ha. Esimdan chiqib qopti. Yana nima? Qudani tug'ilgan kunlari ekan. Kuyuviz tayyorlab yetib ketuvdilar. Tug'ilgan kunlari? Bitta sovg'a bering. Necha yoshga kiribdilar qudamiz? Bilmadim. Odam o'lmasa yurarkan-da. Voy, ne unaqa deysiz? Ha? Ana, ustingizdagi olimpiyani padarka qilgani kiyib yuribsiz. Manga qara, baraka topib ko'r. Bu padarkasichi bir tinga qimmat, xo'pmi? O'lganimni kunidan kiyyapman, majburiyatdan. Buni oldi ham to'g'ri kelmaydi. Oldi ham. Padarka oling deysan? Qudiyaning o'zi kapeyka. Qudiyaning qudasi ham kapeyka, bilib olgin. Shok kontent! Do'koni buzilgan tadbirkorlarga kompensatsiya puli to'lanmadi. Prokuratura va IIB nega jim? Chorbodring saytining muxbiri ushbu savolga javob topish uchun mutasaddi tashkilotlarga murojaat bilan chiqdi. Ammo bu javob bizni qoniqtir... Shok kontent! Do'koni buzilgan tadbirkorlarga kompensatsiya puli to'lanmadi. Prokuratura va IIB nega jim? Chorbodring saytining muxbiri ushbu savolga javob topish uchun mutasaddi tashkilotlarga murojaat bilan chiqdi. Ammo bu javob bizni qoniqtirmadi. Shohruh, mashina yetarchivar. Demak. Shoh. Shohruh. Shok kontent. Ularga kompensatsiya. Mashina yetarchivar. Ada. Yechik qulangini. Buni ota kelganda chaqirgan, bilmaysan? Taqvonim, nima qilsam o'tdi? Nima gap? Buldozer? Buldozer emas, ada, blogerding. Amal blogerim, buldozermi? Nima qilsin bu o'tirib olish? Shu kontent, pantent deysan? Ishlab o'tirma, yetgancha, ada. O'tiring, o'tiring. O'tiring, siz yordam bering. Mashinani itarish kerak. Xo'p, 5 daqiqa vaqtingiz ketadi. Shunda o'tiring, o'tiring. Mana shu yerga o'tiringmi? O'tiring, o'tiring. Xo'p. Qarang. Hozir, hozir bir ish qilamiz siz bilan. Bir ish qilamiz. Nima yozding bu yerda? Buni qo'yavering. Voy dad, xona vayron bo'ldim. Yordam beringlar. Odamlar, deb bering bo'ldi. Shuni yozamiz, men o'sha. Mayn qara. Ha? Istmang yo'msan? Yo'q. Kechoning senga bir achigan, bichigan ovqat berib qo'ymadimi? Yeb qo'ymadingmi? Yo'q. Nega unaqa yordam beringlar? Shada. Xo'p, deng shuni, iltimos, shuni qilib bering bo'ldi. Xo'p, nima deng? Taqing. Voy dod, xona vayron bo'ldim. Odamlar yordam bering, deb bering bo'ldi. Xo'p. Voy dod,
خانه وایران بودم، آدم لی یاردن بیاریله دیا. خب، خانه باشه دیم؟ باشه. کدوم؟ گفروریم؟ باشه. وای داد، خانه وایران بودم، آدم لی یاردن بیاریله. ای آدم لی، وای داد. یو هده، اونا قمز. بو یوریدن. نمیدید، آدم لی رحمانه کلترات گند در جدا قبیت بیاری؟ وای داد، آدم لی یاردن بیاریله خانه وایران بودم. چیکسه آخرده؟ کری؟ اه؟ بیت دوینه میری؟ یه ما اوینه واردی لیکن خازر اوزمم یقلاریدم تورزه سنه کورم من نگه اوگلوم اونکه موسیبت چطمون باشه که دیمن تو باقنم استاقلا اونکه ما ماسلو چونزه خلیس؟ یقلاب کشنا خانم باشه ترقی بید؟ آدم لن یاردن بریلن خانم بایدن کری آخرده لولارم سترسم خلارم یقلاب تایر مسیس؟ تو وای داد وای داد آدم یوردن دیل خانه ویران بولده مسلمان لر اسواب بولده مسلمان لر یوردن دیل خانه ویران بولده آدم لر تاب زور سخته یوردن دیل آدم یوردن دیل بولم ماشنه ای ترسوار بولم روزن یک آرسو؟ یکی ماشنه ها بیره برده؟ کجا یکی ماشنه ها بیره زم؟ او بیره من اشترم یخلوب گتزم بوده ما؟ شونده قمده؟ رول اونه تو منی زده؟ ایشانو گتدم یوری لرم سکار زده؟ اخشده من؟ اخشده زور اینده مقدم زده؟ قریب داخلین اشترم زینده قلب خویی چه؟ شکانتر دکانه بزرگ تدبیر کارلر که کمپیسات سفر تولن مرد وای من وازم یوردن دیل خانم ایران بولده سیز من وازم اوچی تقریف آدم وازم اوشوات دیل خانم بر وازم دیگر این ده شون اقبت بیچ که ایمسی بومی افتره یاده خایل کلاید اقالا بو پارتل لیده ده اوپ ایمانه شون اقبر اقلی اوغلون بالگنی بلمگن اکم منه شون اقبر اقلی بولا تودرگن بلمگن اکم من بیکوار که ساشتر این تکه تکه بومی گرکن ده یه چلنگ کائل من با اولم زور چکل گرده گپیم که تکه اینه ماشنه ایتران بسیم یورو ماشنه ایتران لگه شو زهد بالا خواستم تیسیز ویدیو چکسه بارو خاله اینترنت بانگ بالا ده دوه دوه ها ها شاخ ایتر رسالت ایتر میسن موقع دیگم سن ای ادرسه ره تیز رو قد قد بود Oh, my God! I'm going to get you out of here! Hey! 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 یا سلام نگیش کرگی وان اگم سلام 32500 بله 32500 ای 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 33500 سیملی 33500 سیملی خب خب 33500 بله شبتر آستاته 33500 بله 500 سیم 33500 هیاس، حالی که شکر که او شو دیش سمنه خدمت حقیق آب کالی سکن لیکه بی مثلا کوزینی حاکم بکرم آمم من این دو سیز حاکم نه نمی فرقیز با سیز حاکم سیز بس کار حاکم سیز 33000 بیش سم بیرس بیش سمی بزگی چیه تکلیتی ای جا اقلی بوله کن سنو ها مش پستری شد ترگنگی پلا لسم من علما آیلا لسم من علما بایدشین قل دوی محمدان یقلسن منگه سکسان قویم یا توسان برمه بریزوان قویم بریزان خب تقوا دیسک آلسه می کسیت ایامه کست یوب کتگن که اون بیشیل بولده یه تا ها که جانمه سنم شدن بر یوب کتگن اون کم ایب بی بولده قویدم بولده من نیچی قویدی ابریزان دو دیزو؟ بریزو قیدیم من؟ بود برکت آب آتی نمیده؟ جب زیر من یک قدر شده که یخش بوله گنسن؟ یاختیم منگه منه کیسیم اون سودن حلال راز بگم گم برکزم برسن اوی برم حلال سودن ببلی سنو جده هم حلال من صاحب بگن آب
Taksiyle bağır taksiyle. Lüboy toçkeyi kızla tovarıp koyamız. Oy kızla, kaç keyken? Duruş baga, kança? 12 mi? Voy voy, namunca kımmat? Uzadı. Yur, ondan kore Yandex çakıramız. O 10 minge var kıyma, ilk geliyle 5 minen düşerdi. Şu Yandex çıktı yu. Pazarımız kasat buldu. Ye, ana. Negatif geldi. Ha, müşketörler. Qanday? Assalomu alaykum. Ya, Jumash qalay? Bittingiz kelib qoldi. Otabalar gaplashib o'tirgan ekan-da. Bolasi ketdi, ada? Siz o'g'il bo'lishni xohlaganmisiz, qiz bo'lishni xohlaganmisiz? Desa, adasi nima deylasan? Bo'lam, men damoni shu qo'ldim. Jumash aka, eshitdingmi? Yo, tushunmadingmi? Eshitdim, eshitdim. Ha. Ko'rmaysanmi konkurentlarni? Bozori sindirib yotishibdi. Men ham Yandex taksiga o'tib ketsammikin? Foydasi yo'q, o'ylama, foydasi yo'q. Ham yotamiz shuli. Monopoliya. Hali qarab turinglar, tepadinglar bor-ku. Kirani ham qo'lga olib olishadi. Hali mana yetdi deysanlar. Tepadagilarni qiladigan ishi yo'qmi? Hakki. Tepadagilar qatta soqo bo'lsa, o'shaqa burun tiqaveradi. Tushundingmi? U sam bilan bizga o'xshagan odamlar kosasi oqarmayin yuraveramiz. O, jiyan qaqqa deb. Ey, jiyan. Ey jiyan, yaqqa. Qaqqa. Gorkiga. Gorkiga? Ha? O'tir. Qancha bo'ladi? Ha, berasan-da, qancha bo'lardi. Faqat oldiga o'tir, xo'pmi? Yo'lda papuchkilar bo'lsa olib olamiz. O'tir. Oldiga o'tir. Bo'pti, mushkutyorlar. Zerikmanglar. Bu yoq monopoliya. Uzr. Jumash aka, Yandex, Yandex deysiz. O'zimizni ko'rib ketdi-yu. Siz neyapmisan, Jan? Instagrami? O'tkayli mani o'g'lim ham insti bitirdi. Jurnalistikani. Tilidni ishga kirmoqchi edi, olishmadi. Tanish bir ishchilik ham bu-ya, tanish bir ishchilik. Mana gazetaga bordi keyin ishga, eshitasan? Gazetaga. Bu yerda 800 ming olyapmish. 800 ming, voy baraka topgur. Bu bir oy 800 mingga qanaqa qilib yashash mumkin 800 ming bir oy? Xullas, shu o'qigani hozir kadaka bo'ldi. Ko'rmaysan kap? Shu yo'lni qara. Ashan tekislab qo'ysa bo'ladi-yu. Biz sotayotgan har bir litr benzindan bular soliq olib qolishadi. Chupur qayerga ketadi? Ha? Sen o'lgan. Qayerda chupur? Butun to'ppa-to'g'ri. Yasha ukam. Hokimiyat uchun deyga. Agar men hokim bo'lganimda ukam, mana shu yo'llar bor, yo'llarni 6 sekundda tekis qilib qo'ygan bo'lardi. Ha-ye. Mana ukam, qatdim sol. Ash yo'lni platvetradi-ku. To'g'rimi? Ajratiladi. Bular-chi bular? Bular asfaltdan urib qolishyapti. Noinsoflar. Insof nol ukam, nol. Ha, parasana qarang, parasanani. Voy, bugun chizsa-chi, bu bir oydan o'chib ketadi. Bir oydan o'chib ketadi. Kraskani pulidan ham olib qolishyapti-da, menimcha. Ha, ana bu. Mana shu reshotkani nima kerak bor ukam? Nima kerak bor reshotkani? Bu yerda soqa qilishdi. Kimdir dachasi bitadi, shundan keyin kimdir o'g'li uylantiradi. Kimdir yangi mashina oladi? Nima marka? Tezroq haydang. Ne baqirsan menga? Tug'yapsanmi? Tanirofiga qora ham puli yetmaydi. Hokimiyatlar hammasi 100% beton. Hamma monopoliya, hamma korrupsiya. Agar Baqodiro tanishing bo'lmasa-chi? Mana ish kirasan, mana. Mana. Я не понял, вы что себе позволяете, молодой человек? Извините, извините. Магазин кирмадым, машинам ёл чек чедеге койдым. То магазин кирип чыккунымча,
Kim debdi yaramas kelib? Ali nomerim rasmga olib, gay yubordi deb ota. Bilasizmi uy qancha shirab keldi? 600 ming keldi, 600 ming so'm. Ko'ta xonangida olaman shuncha pulni. Otikalasida shirab solarkansan, hamda shahar yo'llarini ham shunga yarasha moslab qo'y. To'g'rimi? Shaharda yomg'ir yog'sa-chi? Bir kun yomg'ir yog'sa, umuman yurib bo'lmaydi. Umuman yurib bo'lmaydi. Venetsiya xijolat. Svetofor qarang. Svetofor. Lampochkasi kuygan. Yangi lampochka qo'y, kerak bo'lsa, svetofor o'zini almashtir. Uyqusi kelyaptimi? Ko'rdingizmi? Agar hozir mana shu ko'chada lampochkalar chirog'i yo'q bo'lganda, yop-yorug' bo'lgan, uyqusi kelmasdi. Yo'q, qo'y chiroqlarni sar bilan ko'cha yorug' bo'lib tursin, ko'rsin. Mani hokim qil. Mani hokim qil. O'zim bilaman nima qilish. Ash Toshkentnichi gullatib, yashnatib tashardim. Bir oy qolmasa. To'g'rimi singlim? Мужчина, я только сегодня прилетела из Москвы. Я вас вообще не понимаю. Рахмат. Шунчи гапи ким гапирдим. Спасибо. Soatam kech bo'lib qoldi-ku. Assalomu alaykum onaginam. Va alaykum assalom. Soat 12 bo'ldi. Nima qilib o'tiribsiz? Avtobus ham kelmasu. Taksiga pulim yo'q-da. Nima qilay? Ha, onajonim, ha, o'tiring, men o'zim borib qo'yaman sizni. Prezident o'taradimi? Ha, o'taveradi, o'taveradi onam. Kamiga duo qilib qo'yarsiz. Ha, xo'p. Ya keling onaginam. Qayerga haydam onam? Taqdir ko'chasiga. Toshkentda shunday ko'cha bor ekanmi? Sen yuraver, yo'lni o'zim ko'rsataman. Bo'ldi, bo'ldi, hop, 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 hop. Qani ketdik bo'lsa. Bismillahirrohmanirrohim. Da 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 onaginam? A bugun uyda bir tovushora qilarkansiz-da? O'zing tovuqsan. Bu xoroz. Ha? Yo'g'e? Abu xorozga bu qafas tolliq qilmaydimi onam? Hozir siqilgani bilan ozodlikka chiqqandan keyin qadriga yetadi. Yo, yomon gapirib qo'ysa onaginam. To'g'ri gap. Qayerga yuring hozir? Mana shu yerdan o'ngga burul. O'ngami? Shu yerdanmi? Shaharda hali ham shunaqa joylar bormi? Voy voy. Ashyotlarni bir chiroyli qilib obod qilib qo'ysa bo'lmaydimi, ha? Hokimiyat qayerga qarayapti? Osonmasdir-da shuni qilish. Onajon, bitta qo'l qo'ysa bo'ldi-da, onam. Hamma yo Guliston obod. Bularni o'zidan kelsa, o'zi ishlagisi kelmaydi bularni. Agar men shularni o'rinda bo'lganimda o'zim bilardim nima qilishni. Oyo! Onaginam? Abu villa dahshatmi villa? Ha, da. Abu shahar markazidagi hayatam xijolatu onam. Ha, onam. Ha. Ha, onajonim duo qilmaysizmi? Qaralik, esdan chiqibdi-da. Mayli. Ilohamin. Ilohamin. Hamma niyat maqsadlaringga yetib yurgin. Alloh akbar.
Ha onam. Ha milelerizden. Sağ ol. Risolat. Risolat. Choqovor. Ikkita tuxum tisasigan qovurvor. Qaytaman. Assalomu alaykum, Shukrobekich. Siz rejalashtirgan kreditkartingiz ertaga ketadigan bo'lgansiz. Bugun tashqari yurishga boraman degan eshitdim. Assalomu alaykum. Thank you.